ana shu uchun aytyapmizki jihodsiz islom bu tumanlik islom shubhalik islom olloh aytyaptiki olloh va'dalashuvsiz shunday toifalarna jangga olib keladi yashaganni ana shu tumansiz islomda yashashini ko'rish kerak aniq islomda o'lganni ana shu aniq o'sha qip qizil kofir bo'lib o'lganligini olloh ko'rishi kerak shuning uchun ham degan aytgandmana bu ham xuddi shu ma'nodagi oyat olloh mo'minlarni shunday mo'min holida tashlab qo'ymaydi hattoki iflosni tozadan ajratmaguncha ya'ni mo'min dey oradi hamma o'zini lekin iflosi bor tozasi bor uni shuni ajratish kerak qanday ajratadi jihod bilan ajratadi jihod bu bir g'alvir ana yani shunda mo'minlar bayinot bilan ayon bo'ladi kofirlar ham bayinot bilan ayon bo'ladi shuning uchun ham qarang mana endi tushundingiz nimaga olloh bu kunni yomil furqon deb nomlayapti ajralganmikan siz o'ylaysizki kofirlar yo'q bo'lib ketmadiku deysiz to'g'ri lekin mo'minlar ajraldi aniq hatto olloh yo'lida jon berishi ko'rindi shu vaqtgacha ko'rinmagandi bu narsa shu vaqtgacha masalan jang bo'lmagan to'g'rimi badr birinchi g'azot birinchi kofirlarga qilingan jang shu vaqtgacha hamma mo'minman deb yurgan o'zini e o'ldiramiz bu kofirlarni ushlab olsak unday qilamiz bunday qilamiz deb yurgan buni hamma aytaveradi lekin ana shu qani qilasizlarmi yo'qmi ana shuni olloh ko'rdi demak furqon bo'ldimi furqon bo'ldi ya'ni mo'minlar ajraldi xuddi shunday kofirlar ham o'ldiraman seni hali ko'rasan deb yurgan hammasi kofir bo'lgan to'g'ri o'sha gapi bilan ham o'zi lekin haqiqiy o'ldiraman deb urushganda de endi haqiqiy ko'rindimi kofirligi tamom olloh endi ular ustiga hujjatni qoyim qildi furqon bo'ldimi kofirlar ham furqon bo'ldi endi tushundingizmi nima uchun badarni yau furqon deb nomlanyapti haq bilan botil ajrim bo'ldi endi tushundingizmi haq bilan botil qachon ajrim bo'lar ekan jihod bilan ajrim bo'ladi hozirgi kunda o'sha mana odamlar salam mullalari shularga aldangan musulmonlar tushunmayotgan narsa mana shu faqat senga din jihod ekanda deydi biz hech qachon din jihod demaymiz faqat lekin din dinligi jihod bilan ayon bo'ladi mo'min haqiqiy mo'minligi kofir haqiqiy kofirligi bi bir biriga urushish bilan ayon bo'ladi endi sizga biz urushing ham demaymiz hammaga urushganni safida bo'ling urushmasangiz ham ana shuni aytamiz bor yo'q aytiayotgan gap hamma urush kerak ekan yo'q hamma urushmaydi mana ba ham hamma urushgani yo'q o'tiribdi qancha sahobalar madinada lekin urushganlar tarafdorimi mu? yoki mushuklar tarafdorimi mu? yo'q urushganlar tarafdori bo'ldi urushing yoki urushganlar tarafdori bo'ling ham urushsin demaymiz biz ha? ana shunda furqon bo'ladi siz kimni tarafdorligingiz aniq bo'ladi a menga axir urushganlar tarafdor bo'lsam ham hozir boshimga balo keladiku desangiz ana shunda furqon bo'ladida xususan bugungi zamonda qarang mana urushaylik urushmaylik lekin urushgani tarafdor bo'ldikmi baribir o'sha boshimizga balo kelyapti to'g'rimi masalan hozir maydonga borib jihod qilmasangiz ham agar shu mujohidlarga ham fikrligingiz bilinib qolsa bo'ldi tamom qamalasizmi ana shu sizga furqon degani ya'ni sizda demak ajrim bo'ldiz siz mo'minligingiz aniq bo'ldi sizni mana inshaalloh urushmasangiz ham aniq bo'ldi chunki siz shularni tarafdorisiz urushgan musulmonlarni va shu uchun kerak bo'lsa nima bo'lsa ham tayyorsiz mana uni aylanib o'taman degan odam mo'minligi furqon bo'lishini aylanib o'taman degan odam bo'ladi shuning uchun ham ibn i mana shu sohada ya'ni umuman olganda o'zi bu jihod sohasida bo'lmasa ham mo'min bilan kofirni farqini o'rtasida bitta kitob yozganlar al furqon bayna avliyair rohmon va avliyoai shayton rohmonni avliyolari bilan shaytonni avliyolari o'rtasidagi furqon degan bir kitob yozganlar yozganlarkichkinagina i̇şte risola bu ya'ni ko'ryapsizmi ana shu nom bilan nomlaganlar qay darajada shariatni chuqur tushunganliklaridanda bu hepsine, aha, namı bilen, namı gelirler, İnteyim, ya'ni mo'minni va kofirni o'rtasida furqon bo'lishi kerak rohmonni avliyosi bilan shaytonni avliyosini o'rtasida ha endi shaytonni avliyolarini uchiga kirib olsada debdi bugungi kunda mana mulla ya'ni askarlari ichiga kirib olgan qarasangiz armiyada haligi pogonlilar bilan o'tirib olganda ularga borib turib rohmonni avliyosi ekanligini iddao qilyapti o'zini va ularni shaytonni avliyosini ichiga kirib olgan qanaqa furqon bor bu yerda avliyo rohmon bilan avliya shayton o'rtasida yani, alloh unaqangi qorishma dinni qubol qilayotganda haligi kasha din deydiku yani, mana shunaqa dinni xohlamaydi olloh olloh chunki hashakallar o'sha ilingan dinga muhtoj emas va unaqa din ollohni huzurida haligi o'zi farishtalar masalan qilib yotibdi sof dinni olloh taolo shunaqangi dinni xohlaydiki yerda ham shu din ajralsin yerda ham ajralsin masa farishtalar qilyapti mana shuning uchun ham muni yomil furqon deb nomladi yani, endi yana bu yerda bir shubha tug'iladi odamlarda hozirgi kunda masalan mana bo'layotgan janglarga qarasangiz aytamiz ha neft uchun gepolitik janglar bo'lyapti bu yerda strategik urushlar bo'lyapti e, siyosiy urushlar bo'lyapti masalan va hokazo neft uchun deydi gaz uchun urushilyapti va hokazo endi buni yomil furqon deb nomlasangiz shularni bahona qiladi hech qanaqa yommil furqon emas deydi badir nima uchun -çün boshlangan ekan lekin shunga qaramay yom'il qurqonmikan badr o'ljani deb boshlandi lekin shunga qaramay yomil furqon bundanda ochiq bitta dalil da qarang oyat tushgan fi robbihim mana ikkita talashuvchilar robbisi to'g'risida talashyaptilar ana shu oyat kim haqida tushgan shu oyatni tafsirida abu zar roziyallohu anhu qasam ichib aytgan ekanlar bu imom buxoriy va imom muslimda tushgan imom muslimda kelgan rivoyat vallohi degan abu zar roziyallohu anhu ana shu ikkita robbisi to'g'risida talashayotganlardan murod badr kunida ikki tomondan muborazaga chiqqanlar ya'ni yakkama yakka jangga chiqqanlar hamza ali roziyallohu an va ularni uchinchilari ismlari kim edi o'sha kishi ismlari isim, hozir yodimga kelmay qoldi uchinchilari qisqasi hamza ubayda ya'ni uchinchilari ubayda ubayda roziyallohu anhu edi hamza ali ubayda roziyallohu an uch kishi musulmonlar tomonidan chiqdilar mana va narigi tomondan ham uch kishi chiqdi utba shayba ibn robia va wa, valid ibn u'tba musulmonlardan uchta kofirlardan uchta chiqdi abu uzar roziyallohu anhu hozir qasam ichib aytganlarki vallohi robbisi to'g'risida talashgan degan oyat ana shular haqida tushgan deganlar hozir o'qigan oyatimizmana ikki toifa talashuvchilar robbisi to'g'risida talashyapti endi sizga savol abuuzar qasam ichyapti ekanlar mana shu oyt shular haqida tushgand aslida hozir masalani tagidan olib qarasak qarasakyo boshidan kelsak o'zi asli deb bugungi kunda masalan haligi suriya haqida gapirganda salomullar shunaqa deb boshlaydiku o'zi asli suriyada urush boshlanishi parlament tarqatib yuborishdan iddaolar boshlandi keyin bu yerga amerika kirdi keyin russiya kirdi keyin qarabsanki neft uchun jang bo'lyapti asli shundan chiqqan deydi to'g'rimi tagidan keladi masalani xuddi shunday badrda ham tagidan kelaylik o'zi asli karvonni deb chiqdi man musulmonlar o'zi asli kofirlar ham an yerda karvonni himoya qilaman deb chiqdi ha endi ikkalasi urushib yotbti hozir u haligi bir salom mullasi gapiryapti yap hozir siyosiy urushni diniy urushga aylantirishyapti şey deydi qarang yoki maslahatlar uchun bo'lgan urushni siyosiy manfaatlar uchun bo'lgan urushni yuqorida aytgandek strategik urushlar ya'ni e, geopolitik urushlar mintaqaviy manfaatlardan foydalanish yo'lidagi urushlar gazdan neftdan ana shuni bular deydi davom etishi uchun bu urushni diniy urushga aylantiryapti deydi siyosatni deydi endi shu gapiga mana shu oyat mana shu qissa bilan javob bering mana badrda yana o'sha tagidan kelsang xuddiki bugungi kunda suriyani tagidan kelganingdek nima uchun urush bo'lganligida moliyaviy urushmidi aslida karvonni uramiz karvonni himoya qilamiz lekin endi hozir shu urushilayotgan urushni olloh nima deb nomlayapti mana fi karvanihim yoki masalan xosman man ykdeyaptimi mana ikkita talashuvchilar karvonini deb talashyapti deyaptimi yo'q fi robbihim robbisini deb talashyapti degan ko'ryapsizmi masala nima bo'lganligidan qat'iy nazar lekin asli maqsad jangdan alloh yo'lidagi jang edi bu yerda karvon uchun emas asli u tomonni olloh yo'liga nafrati bor edi asli bu tomonni alloh yo'liga qarshi chiqqanlarga nafrati bor edi bu turtki bo'ldi xolos u yuqoridagi karvon degan narsalar ha xuddi shuningdek hozirgi zamonda ham nimaga tushunmaydi nima bo'lgan bu odamlarga bir gapni tushunay demaydi bu suriyadagi neft deysizmi strategik mintaqa ekanligi deysizmi bu jang boshlanishligiga bir turtki bo'ldi xolos endi o'lguningcha shunaqa deb qolib ketmaysan sen axir rasululloh alayhi vasallam qiyomatdan avval bashorat berganlar musulmonlarni eng markazi shomda deganlar de o'shanaqa musulmonlarni markaziga aylanishlik uchun nimadir turtki bo'lib boshlanishi kerak u musulmonlar hech qachon o'zi olmaydi urushni mana olloh hozir badrda ham hech o'zlaring boshlayolmasdinglar qo'yib bersa deyapti olloh hech qachon musulmonlar o'zidan o'zi faqat olloh uchun jang qilamiz ollohu akbar deb jang boshlamaydi olloh musulmonlarga yordam berib ana shunaqangi strategik bir urushlar yuqorida aytilgandek geopolitik bir urushlarne turtki qilib islom foydasiga urushlarni chiqaradi bu nodonlar nimaga gapni tushunmaydi mullalar o'la o'lguncha hali vallohu alam ko'rasiz <laughs> ertaga dajjol chiqadi mahdiy chiqadi iso alayhissalom tushadilar ham bular hali ana shunaqa deb strategik urushbo'lapti d deb yurgan bo'lad Ya o'zi dajjolni atbosi bo'lib halok bo'lib bo'lgan bo'ladi yoki boshqa gap yo'q qanday qilib chunki bugun shuncha to'polonni ichida hali dajjol yo'q qarang butun dunyoni dajjol egallagani yo'q kichkina kichkina dajjolchalar tog'utchalar bugungi kunda boshiga chiqqaniga a bular shuni sotilib ketyapti ertaga butun dunyoni egallagan dajjol chiqsa qanday qilib unga qarshi turadi u unga qarshi turib yo'q bu yerda haqiqiy jihod bo'lyapti deydi e, aytolmaydi hech qachon yoki aytyapmizu bugungi kunda ozoq uyoq yoq buyoq vayron bo'lganiga suriyada afg'onistonda endi shumi islom deydi qaysi dinda bor <laughs> bu deydi dajol chiqqan zamonda nima bo'ladi musulmonlar qahatchilikda qoladi kim unga iymon keltirsagina hda yashaydi dajjolga kofir bo'lgan odamlar xorizor bo'ladi mo'minlar to iso alayhissalom tushguncha qamalda qolib ketadi shumi endi islom qaysi dinda bor bu islom ha endi nimaga katta dajol haqida kelgan shu hadislarni tushunadi iymon keltiradida a hozir kichkina dajjolchilar haqida shunday bo'lsa u chidamaydi ana shuni olloh bayinot qilishni istaydi shuning uchun bu hozir urushlar bo'lyapti ma biz to'g'risida talashgan bular degan xullas maqsad qarangki mana urushsiz islom ajrim bo'lmaydi bunga yana bitta dalil olloh taolo bir munofiq qavmlar haqida yoki iymoni zaiflar haqida ham kelgan oyatda aytadi subhanalloh bu odamzod bir xil maxluq ekanda o'sha zamondagi odamlar hozirgi zamonda ham bor ekan olloh hali sizlar bir toifa odamlarni topasizlar yuriduna ayyamanukum va yamanu ular sizlarga ham ishonishni istaydi qavmiga ham ishonishni istaydi sizlarga ham omonlik berishlikni sizlardan ham omonlik topishni istaydi qavmidan ham omonlik topishni istaydi nima degani bu xuddi bugungi kundagi salom ahvoli qarasangiz mijohidlarni ularhim birodarlarimiz deydi bittasi gapirib yotibdi m ey birodarimiz abu saloh deydi unga qarab gapiryapti masalan salom mulla gapiryapti qarang birodarimiz deydi lekin o'z navbatida borib xavfsizlik xizmatiga ham birodarimiz deydi ular ham mujohid deydi qanaqa kalla bu mana qarang bu ikki toifa bir biri bilan it mushuk to'g'rimi qo'bol qilayotganda yani mujohid bilan xavfsizlik masalan qarang mujohidga chiqyaptida ey birodarimiz siz birodarimiz deymiz biz sizni ham deyapti xavfsizlik xizmatidagilarga ham borib ular ham mujohidsizlar sizlar ham birodarlarimiz deyapti o'zalarg shayidsizlar deyapti ayni shu oyat emasmi hozir olloh hali bir toifani topasizlarki sizlar ular sizlardan ham omonda qolishni istaydi birodarim birodarim qilib qavmidan ham omonda qolishni istaydi uni ham bor birodarim birodarimni qilib har qachon ularga fitnaga yuborilsa orqaga qaytadilar deganligi ya'ni har qachon kullama kullama ruddu ruddu fitna fitnati ulkisu fiha har qachon bir fitnaga ular qaytarilsalar orqaga qaytib ketadilar ya'ni har qachon boshiga bitta balo kelsa birdan qaytib yuboradi degani tom yuboradi agar endi masalan mujohiddan hozir mujohiddan birodarimiz deydida qarang bitta mujohiddan unga zarar kelib qolsa qamalish yoki tahdid jazo tamom orqaga qaytb u yoki xuddi shunday endi agar ish charxpalak teskariga aylanib agar musulmonlarni qo'liga o'tib qolsa bormi o'sha mintaqalar endi musulmonlarni oldiga keladida yuqoridagi haligi xavfsizlik xizmatlariga aytgan gaplaridan ulardan ton yboradi har qanaqa fitnaga solinsa ularni o'sha fitnaga qaytib ketaveradi har qanaqa fitnaga solinsa ular o'sha fitnaga qaytib ketaveradi ana bu munofiqlar haqida aytgan olloh taolo demak hammaga omonlik beraman deb bo'lmaydi u bilan islom bo'lmaydi ana shunaqa odamlar qo'lga olinsa nima qilinadi olloh aytganki shu oyatning davomidad agar ular sizlardan chetga o'tmasa ana shu oyoq tagidan biringlavermasdan chetga o'tmasa vayulqua sizlarga taslim bo'lmasa degan qo'llarini tiymasalar ularni ushlanglar o'ldiringlar qayerda topsanglar degan qo'lga tushgandan keyin ya'ni bu hozir bu tomonga ham likillab o'ynagan bu tomonga ham likillab o'ynagan odam ertaga qo'lga tushsa jazosi ana shunaqa bo'ladi qayerda topsanglar keyin uni qo'lga tushirgandan keyin o'ldiringlar degan nalaku ana o'shalaringni ustidan sizlarga biz ochiq sulton berganmiz degan ya'ni hukmronlik berganmiz qoni halol degan shunaqangi odamlarni ertaga qo'lga tushgandan keyin mayli hozircha o'ynab turaveradi likillab tomonga bir bu tomonga bir ali ikkita kursida o'tirib turaveradi lekin baribir bitta fitna keladi hali bir tomonlik bo'ladi bu odam u tomonlik bo'lsa ollohni huzurida jazosini oladi jazo qolib ketmaydi hech qachon lekin agar bayroq musulmonlar tomoniga o'tib qolsa ertaga bu odam qayda topsa o'ldiriladi agar bayroq musulmonlar tomonga o'tsa shunia olloh hozir aytyapti mana u tomonga ham omonlik beraman bu tomonga ham omonlik beraman degan odamlar bundan ham qizig'i yana bitta boshqa oyat bor bu ham bir shunaqangi jang haqida jang musulmonlarni ikkiga bo'lishligi haqida kelgan alloh taolo arobiylar haqida aytadi arobiylar jangga chiqishlikdan qo'rqib keyin bahona qilib qochgandan keyin bir boshqa oyat tushadi alloh taolo aytadi ayting ortingizda jangga chiqmay o'tirib olgan arobiylarga hali sizlar bir qavm bilan urushishga chaqirilnasizlar juda yam kuchli odamlar bo'ladi ular ya'ni dushman juda yam kuchli dushman bilan urushga ular bilan urushasizlar yo musulmon bo'ladi ular endi hasana agar o'shanda itoat qilsanglar olloh sizlarga ajri hasana beradi agar orqaga qochib yuborsanglar oldin qochganlaringdek sizlarni qattiq azob bilan azoblaydi degan endi sizga mana shunday bir savol qarang demak ollohga itoat qilish qattiq kuchga ega bo'lgan dushmanga urushishliksiz aniq bo'lmas ekan olloh hozir arabiylarga shunaqa deyapti mana hali sizlar bir toifa bilan urushishga chaqirilasizlar juda kuchli odam bo'ladi ular agar shunda itoat etsanglar olloh ajr hasana beradi agar shundan avval qochgandek qochsanglar sizlarni qattiq azob bilan azoblaydi degan xullas bu gaplarni bu yerda gapirishimizdan maqsad furqon urushsiz hosil bo'lmaydi shuning uchun alloh taolo badrni yommul furqon degan mana aks holda odamlar ikki tomondan ham omonlik olib ikki tomonga ham xotirjam berishlikni istab o'tiraveradi u furqon bo'lmaydi hech qachon u bilan shunday qilib mana olloh kim halok bo'lsa baynotdan halok bo'lsin dedi yashagan odam baynotdan yashasin dedialbatta olloh eshituvchi va biluvchidir badr jangi voqe bo'lganda hech qanday rejalarsiz voqea bo'ldi mana na musulmonlar tomonidan naki mushriklar tomonidan bir reja tartiblar ya'ni shunday hamma tasodifan jangga keldi ammo musulmonlar tomonidan reja bo'lmaganligi chunki payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam qurayshni shomdan kelayotgan makkaga ketayotgan karvoniga yo'lini to'sishlik uchun chiqdilar bu karvon mushruklarni mollari bilan jihozlangandi buni avval aytdik rasululloh niyatlari mushriklar bilan jangga kirishish emas edi kab molik aytdilar men rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan biror g'azotdan qopib ketmaganman deganlar illo tabuk g'azotidan qolganman yanuni bilamiz qissasi mashhur lekin men yana shu bilan birga badr g'azotidan ham qolganman deganlar lekin unda rasululloh m badrdan qolib ketgan birovni urishmaganlar dashnom bermaganlar chunki rasululloh sallallohu alayhi vasallam quyoshni karvoninigina istab chiqqandilar mana kabin molik hozir shuni aytyaptilar badrga chiqmaganman deyaptilar chunki ayb hammasida badrga chiqmaganlik chunki rasululloh y o'zi uni hech kimni majburlamaganlar rasululloh raslullohm o'zlari quroyshnig karvoni uchun chiqqandilar va va'dalashuvsiz olloh ularni o'rtasini jamladi hech kim u rejasida urushishlik yo'q edi ya'ni va payg'ambarimiz sollllohu alayhi vasallam qurayshni karvonini istab chiqdi deganliklari ya'ni urushni istamadilar degani mana rasululloh ham urushni istaganlari yo'q edi olloh ular o'rtasini dushman o'rtasini va'dalashuvsiz shunday jamlab qo'ydi bu musulmonlar tomonidan ammo mushuklar tomonidan ular ham va'dalashuvsiz kelganligi chunki abu sufyon qurayshga xabar qilganda bo'ldi karvon najot topdi deb xabar qilgan musulmonlar yo'l to'solmadi hojat yo'q kelib o'tirmanglar degan lekin ular baribir qaysarlik bilan chiqishni istagan subhanalloh bugungi kunni badrlari hozir bo'layotganligini ko'rishni istaysizmi shu hodisalarni shomga ta tahlil qilib ko'ring shundoq ko'rasiz misol uchun aytamiz qarang yoki afg'onistonga tahlil qilsangiz ham xuddi shunday ko'rasiz amerikada prezidentni atrofidagi senat a'zolari aytyaptiki o'sha kattalari ba'zilar masalan shunaqa maslahat beryapdi bo'ldi chiqish kerak hojat yo'q o'tiraverishdan u yerda quruq zarar ko'ramiz deyapti ya'ni afg'onistonda o'tiraverishlikdan ham yoki suriyada o'tiraverishlikdan ham masalan chiqish kerak deyapti lekin boshliqlar aytyaptiki yo'q chiqmaymiz deyapti qarang gohida aksi bo'lyapti boshliqlar bo'ldi chiqaylik deyapti ko'pincha masalan tramp shunaqa deydi qarasangiz bo'ldi chiqib ketamiz suriyadan deydi afg'onistondan deydi atrofdagilar aytadi yo'q chiqib ketmaymiz hozir chiqib ketsang katta bu yerda shamandalik bizga deydi bu yerda uni ustiga russiyani oldida bir tenglik odam bo'lib qolasan bu sen shunday tashlab chiqib ketgan joyingda russiya seni o'rningni egallab oladi u yerda deydi o'sha atrofdagi davlatlarga keyin nufuzini o'tkazadi deydi shuning uchun ko'rasizki hech qanday manfaat yo'q bo'lsa ham quruq chiqim bo'lsa ham o'tirib olgan o'sha yerda obro' uchun hatto o'zlari chiqib aytyapti bizga deyapti u suriyadagi neft kerak emas biz dunyodagi eng neftga boy davlatdarmiz o'zi deyapti rostdan ham ya'ni o'ziga yarasha boyliklar bor amerikani ham russiyani ham masalan o'zidan orttirib sotib yotibdi ham hatto tashqarigah gap bu yerda faqat neft gaz emas xuddiki mana yerda hozir mushuklar makkadan kelayotganda gap faqatgina u uh, karvonemas ediku karvon bo'ldi qutuldi abu suyan aytyapti mana bo'ldi kerak emas qaytinglar deyapti yo'q boramiz degan baribir mubohala qilib e, mubohat qilib ya'ni mubohat degani o'zini ko'rsatib va faxr qilib riyo qilib o'zimizni ko'rsatib qo'ymasak bo'lmaydi nufuzimiz kuchliligini deb xuddi shu badrlar hozir ham bo'lyaptimikan mana yana qiziq joyi qarang olloh bularni hamjamlagan bundan bir yigirma yil avval afg'onistonlarda urush bo'lib yotgan paytda suriyada gullab yashnab yotgandi hamma yoq agar o'sha afg'onistondagi butun mijohidga suriyaga borsam urush qilgan desangiz o'ylanar edi to'g'rimi qanday qilib boraman u hamma hozir <laughs> gullab yashnab yotibdi tog'utlar eng gullagan davr edi yigirma yil avval suriyada hamma yoq tinch edi xuddi shuningdek masalan amerikaga aytsangiz ham suriyada urush qilasanmi desangiz ham ular ham nimani urush qilaman derdi olloh olib keldi qarang qit'ani narigi tomonidan amerikani olib kelgan rusiyani olib kelgan yevropa davlatlarini olib kelgan va xuddi shuningdek dunyoni narigi chekkasidan mana hozir mujohidlar yaxshi biladi afg'onistonda tajriba orttirgan mujohidlar suriyada xizmat qilyapti yigirma yil aytsa hech kimga u tushiga ham kirmas edi buu olloh shu bajarilishi kerak bo'lgan ishni bitirish uchun ikki tomonni ham olib keldi shu yerga mana qarang bugungi kunni badri bu bugungi kunni badri siz hozir ho makka fathini orzu qilyapsiz axir makka fathidan o'n yil avval badr bo'lganmikan ha demak xuddi shunday hali kuting hali vaqti bor makka fathidagi fuduhotlardan avval ruma forslar fath bo'lishligidan avval badrlar bo'lgan mana o'n yillar avval bu yerlarda to'g'rimi xuddi shunday bugungi kunda ham shomda ham badr vaqti hozir badr u siz istagan rum forslar futhtlari u keyin bo'ladi mana bugun shundan qolib ketgan qolib ketadi mana og'zini ochib munofiqlar ana shu bularni dinni aldab qo'ydi deganga o'xshab bugungi kunda ham ha bular g'ururga ketib qoldi to'rtta beshta kofirni o'ldirdim deb ana shunaqa deb qolib ketadi bugun o'sha ajrni egallab jihod qilgan jihod qilib qoladi jihod qilmagan o'sha ajrdan mahrum bo'ladi ana shunday qilib bu kunlar ya'ni olloh oyatda tilkal aytgandekbu kunlarni odamlar o'rtasida ana shunday almashtiramiz degan ularning ikkalasini ham chiqishligi kofirlarni hosatdan chiqishligi deyaptikan u uh, suma talabida bo'ldi kofirlar chiqishligi ya'ni odamlar eshitib qo'ysin bizni ko'rib qo'ysin nufuzini o'tkazish uchunda qisqasi ochiq bunga dalil abu jahl mana o'z ismi bilan abu jahl bu va o'shanga o'xshagan kattalarni gaplarini mana o'qidik ular aytgan toki Ta arablar doim bizdan haybat qilib tursin endi qarang suriyaga kirib olganda bugungi kunda g'arb xuddi shunday demayaptimi doim bizdan haybat qilib tursin bular shuning uchun biz <seýst2> bu yerdan ketmaymiz deyapti xuddi shu gaplarni o'zi -e, bu ko'r odamgina buni tahlil qilmasdan bu boshqa gap bu boshqa gap deb o'tiraveradi lekin olloh ikki firqani ham jamladi -e hech qanday ularni rejasidagidek qilib allohni ana shunday yutuk kuchlik hikmatlari bor taqdirlarida shunday qilib mana oyatda furqon aytilinyaptiq yomul furqon bu ikki jamoat bir biriga yo'liqqan kun bu kundan maqsad badr kuni mana ikki jamoat musulmonlar va mushriklar jamoati eslanglar ey musulmonlar sizlar ua dunyo edinglar ya'ni vodiyni madinaga yaqin tomonida edinglar badr vodiysini vahum ular bo'lsa mushriklar uvatul qusoda edi ya'ni vodiyni chekka tomonida uzoq tomonida ya'ni madinadan uzoq tomonida makka tomonda edi rokb bo'lsa sizlardan pastda edi ya'ni karvon abu sufyon yetaklagan karvon pastdan dengiz tomondan qochib de ketdi Ha, bu badirdan uch mil uzoqlikdagi joy dengiz tomonga yaqin joyda ya'ni endi buni zikr qilinishlikdan foyda shuki bu dushmanni sha'ni va shavkati quvvatliligini eslatish musulmonlarga ya'ni nima uchun hozir badrni mintaqasini olloh taolo tahlil qilyapti bu yerda sizlar uyoqda bular bu yoqda edi karvon past tomonda edi deb musulmonlarga ne'matni eslatyapti kofir qanaqangi kuchli edi va qanaqangi e, ular mana ikki tomondan sizlarni qurshasa bo'lardi bu yoqdan abu sufyon qaytib kelib masalan karvon bilan ham qurshassa bo'lardida musulmonlarni bu e yoqdan makkadan mushuklar kelgan e, musulmonlar zaif edi shunga qaramay olloh yordam berdi sizlarga deb shu ne'matni eslatyapti va uni adadi komil edi dushmanni va ularni turgan joylari ham mustahkam joy edi va ularga g'alaba sababi yetarlik edi musulmonlar sha'ni bo'lsa zaif edi musulmonlar o'zi ishlari hali aralash qurlash bo'lib yotgandi ya'ni nima qilamiz urushamizmi urushmaymizmi deb mana shunday holda ular g'olib bo'lishligi ollohni sunatidan boshqa narsa emas ya'ni ollohni tadbiridan boshqa narsa emas edi bu bu dalil ediki bu ish ollohni quvvatlashligisiz boshqa narsasiz bo'lmagan allohni yordami bilangina bo'ldi bu xuddi shunday aytamizda qarang ko'p joylarda bugungi kunda urush chiqyapti lekin beshigidayoq ko'milib ketyapti masalan misrda ham urush bo'ldi bir beshigidayoq ko'milib ketildi jazoirda tunisda libiyada ham mana bo'lyapti unchalik bo'lganligi urush ko'milib ketyapti afrika davlatlarida qarasangiz sumalda urush bo'lib yotibdi qancha lekin tinchitib yuborishyapti va hokazo boshqa joylarda ham nimaga suriyada yo'q bo'lib ketmayapti musulmonlar bir yerni egallab o'tiribdi mana qancha urush to'polon bo'lsa ham nima sabab bo'lsa ham uni qo'ying siz nima sabab bo'lsa ham lekin robbim olloh degan odamlar o'sha yerda diniga amal qilib yashayapti qarang bir joylarni egallab yashayapti mana shuncha to'polondan keyin ham bu rasululloso'zlarini tasdig'iki bashoratni ro'yobga chiqqanligideganlar olloh shom va shom ahliga menga kafil bo'lgan deganlar nima to'polon bo'lsa ham boshqa joydagidek yo'q bo'lib ketmaydi bu yerda musulmonlar baribir bu yerda jihod davom etaveradi ana shu hozir aytilinyaptiki badrda ham xuddi shunday bo'lgan badrda ham shuncha zaif bo'lishiga qaramasdan ochiq ollohni tadbiri bilan musulmonlar g'alaba qilgan chunki mushuklar tushgan vodiy ya'ni madinadan uzoq vodiy unda suvlar ko'p bo'lgan va yaxshi yer bo'lgan ya'ni musulmonlarni yeriga o'xshagan haligi botqoq yer bo'lmagan narigi toshliq tomon bo'lganda ya'ni u va narigi tomonda bo'lsa musulmonlar kelgan joyda suv bo'lmagan u e, uni ustiga haligi botqoq yer bo'lgan shuning uchun ham haligi yomg'ir yog'ib keyin sizlarni olloh pokladi dediyu va keyin yana oyoqlarini tagini mustahkamladi dedi yomg'ir yog'ib shunaqangi o'zi bir qumlik botqoq yer bo'lgan suv bo'lmagan musulmonlar turgan yerda oyoqlar botib ketadigan yer bo'lgan tuyalar botib ketadigan yer bo'lgan inson o'zi zo'rg'a qiynalib yuradigan yer bo'lgan urushish esa umuman imkonsiz bo'lgan ya'ni uni ustiga karvon dushmanni orqa tomondan ularni himoyachisi bo'lib turgan shuncha adadi ko'p bo'lsa ham karvon duhmanni orqa tomonidan kelib ularga madad berishi mumkin mumkinda ya'ni ana yani shuning hammasida olloh taolo o'zini tadbirini eslatyapti mana badr voqeasidagi tadbirlarni olloh musulmonlarga ana yani shunday ishlarni muhayyo qilib berdi ikki firqani olloh jamladi dinini aziz qilishligi uchun avliyolarni g'olib qilishlik uchun olloh o'zini qahrini dushmanlardan e, dushmanlariga qahrini ko'rsatishliki uchun shunday qilib xulosa ikki jamoat bir biriga yo'liqdi vadalashuv birinchi keskin jang sodir bo'ldi islom va musulmonlar tarixida olloh shunda bo'lishi kerak bo'lgan ishni bo'ldirdi ya'ni dinini aziz qildi bugungi kunda qarangda ko'pchilik insonlar masalan jihod hozir jamoatlaridan chiqqan xatoliklarni sharrun mahs deb o'ylaydi sharrun mahs degani qip qizil yomonlik deb o'ylaydi lekin bu nodonlik shu taqdirlarni hodisalarni tushunmaslik misol tarzda aytamiz davlat jamoati chiqishligini davlat jamoatida yomonliklar bo'ldi chiqqanda ko'p musulmonlar zarar ko'rdi ma a haligacha ko'ryapti ham shuni deb masalan ichkarida ichkaridayu tashqarida hamma yoqda lekin shu sharrun mahsi taqdir e'tibordan qarayapman men shar'iy hukmlar e'tibordan emas taqdir e'tibordan yo'q buni yomonlik deb o'ylamanglar bu yaxshilik bu nimasi yaxshilik taqdir e'tiboridan qarasangiz deyapman yaxshilik shuki bu jamoat mana qarang suriyada iroqda ana shu ikkita hukumatni madorini quritib berdi kimda aytishi mumkin musulmonlarni ham madorini quritdi to'g'ri buni inkor qilmaymiz biz lekin o'z navbatida oz odamni qatl qilib yubormadi bular yani kofirlardan mana kurtlardan deysizmi haligacha ham urushib yotibdi o'shalar bilan buyoqda e, suriya hukumatini deysizmi bashar hukumatini madori qur bo'lgan ancha roli bor inkor qilmaslik kerak buni iroq hukumatini deysizmi portlatib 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 qanchasini madorini quritdi bularni alaviylar rofiziylar qancha bu shiyalar majuslarni ya'ni rusni masalan amerikani ham qanchasiga zarar berdi buni amerikani o'zi e'tirof etadi yoki boshqa yevropa davlatlariga ham qanchasiga zarar berdi biz shu narsani tushunaylik shar'iy hukm jihatdan maqtab aytmayapmiz bularni qadaran bu sharrun mahz emas deyapmiz mo'minga hech narsa sharru mahz bo'lmaydi ya'ni qip qizil yomonlik bo'lmaydi ana shuni evaziga madori qurib bugungi kunda mana o'sha bashor hukumati ham masalan borib yanchib tashlolmay o'tiribdi musulmonlarni mador qurigan hamma tomondan uni faqat davlat jamoati qilmagan to'g'ri boshqa jamoatlar ham qilgan lekin hammani roli bor shunda ertaga bu yerda musulmonlar o'rnashishligiga bir yerni og'darib bergan ketmon bular davlat jamoati ya'ni ertaga bir kuni musulmonlar shu yerda o'rnashshi kerak ko'karishi kerakshuning uchun og'ar to'ndar qilib berdi bular hamma yoqni to'polon qilib ketmon bular ya'ni, yani bu taqdiriy tahlilni men gapiryapman shar'iy hukm bu boshqa narsa bu ya'ni unga kirishganimiz yo'q mana hozir xuddi shu narsa eslatilyapti bu musulmonlarga olloh shunday muhitlarni tayyorlaydi mana badrda ham mana shunaqa muhitlarni olloh tayyorlagan agar va'dalashsanglar u ixtilof qilgan bo'laredinglar mana mushruklar ham musulmonlar ham ixtilof qilgan bo'lardi chunki haybat bordi ikki tomonda ham bir biriga nisbatan masalan musulmonlarda kofirlardan haybat bor edi hech kim inkor <laughs> qilolmaydi uddi shunday kofirlarda ham musulmonlardan haybat bo'lgan baribir xususan rasulullh alamdan chunki rasullh adida bir oylik uzoqda masofadan turib dushmanni qalbida qo'rquv solinib menga nusrat berdi deganlar albatta musulmonlar ham mana men urushaman desa kofirlar qo'rqardi undan nima uchun badrda qo'rqmadi kofirlar chunki badrda kofirlar ham bilardiki musulmonlar jangga tayyor emas karvon uchun chiqqan ana yani, shu uchun ular g'uddayib kelgan kofirlar ikki tomonni ham ko'nglida haybat bo'lib urushaolmasdi bugungi kunda xuddiki mana qarasangiz iron bilan amerikani ahvolini ikki tomonni ham bir biridan haybati borda ikki tomon ham aytadi menga urush kerak emas deydi vak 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 qiladi bir biriga nisbatan urushmaydi qarasangiz masalan bir biriga nisbatan ko'nglida haybati borda hech kimi inkor qilmaydi gohida endi ana shu bir biriga alloh taolo taqdirlar bilan urushtirib yuboradi bir birini qovun tushrib qo'yadi bittasi ko'rasiz urushib ketadi bari bir kuni urushib ketadi qanaqadir bittasi qovun tushirib qo'yadi oxiri urush bo'lib ketadi mana hozir qovun tushirdi mana amerika o'ldirdi sulaymoniyni endi sulaymoniydan o'ch olaman deb eron undan batta katta qovun tushirdi qarasangiz chunki to'rtta beshta işte, raketa otdi o'zini nomini haligi buyuk qilib ko'rsatish uchun mana men javob qaytardim deb bironta odam o'lgani yo'q otgan raketasidan quruq katta qovunni tushirdi ukrainani samolyotini urib tushirib qo'ydi qovunni kattasini tushirdi mana qarang endi bu o'ldirilgan haligi yuz elliktaga yaqin odamni har biriga million million so'mdan tavom pul to'lash kerak o'zi madori qurgan hukumat iron hukumati hozir shuncha haligi odamlarni haligi xalqni yana pulini oladida endi o'shalarga taom puli to'laydi uni ustiga u odamlarga to'langan tavon puli hali hech narsa emas u davlatlar fuqarolarni davlatlarini endi og'zini yopish kerak har biriga telefon qilib kechirim so'rab yoribdi ruhoniy shuning uchun mana qarasangiz hozir ironni boshlig'i uni ustiga ironni yядорniy sistemasi bor uni u e, besh foiz ishlatishlikka ruxsat berilgan ya'ni e, atomli elektr stansiyalar ishlab chiqarishi mumkin shu bilan e, atom bilan yuradigan mana suv osti kemalar ishlab chiqarish mumkin ya'ni u'randan besh foiz miqdorda foydalanish davlatlararo ironga ruxsat berilgan ironni davlatlararo bitimi bor besh foizgina u'randan foydalanishga ruxsati bor ironni endi iron shuni kuchaytirib besh foizdan orttirib uni shunchaki ya'ni atomli elektr stansiya boshqa emas atomni bombalar yasashga harakat qilayotgundi yevropa va amerika bo'lsa uni shu to'xtatishga bahona topolmayotgundi nima qilib ironni shu yadrorniy bomba yasashdan to'xtatishimiz kerak endi bu nodon iron hozir yani raketani otib amerikaga o'zi nodonligi e bilan isbotlab berdiki Ha, khalde, uh, otel, gyan, bilen, başkan, mana eronni qo'lini boylash kerak aks holda u hamma yoqqa raketa otadi atomni bomba yasab endi amerika hozir ana shuni hujjat qilib olgan yevropa bilan butun dunyodagi davlatlarni bmtni boshqani hammasini ironni boshiga qarshi jamlayapti mana men aytandim ko'rdinglarmi eronni qo'lini boylamasak hali yadrniy bomba yasab ham otadi bizga qaratib raketani bu degandek tasdig'ini topdi de, deyaptida de mana de, endi ieroni qo'lini bog'lashga harakat qilishyapti mana ko'ryapsizmi nodonlikni siyosat tushunmaslikni mana ayni muddao bo'ldi o'nta raketani otib yuborganligi odam ana shunaqa kibr bilan ish qilish oqibati ana shunaqa bo'ladi men ko'rsatib qo'yman ko'zinga seni deb ana shu kibr bilan ish qilish oqibati ana shunaqa bo'ladi kibr bilan o'nta raketani otdi sulaymoniy o'lgan bitta haligi o'sha odamni deb o'ch olaman deb qarabsizki katta qovunni tushirdi mana yana hali kibrda davom etyapti unga amerika aytyapti kel o'tiraylik maslahat qilaylik deyapti yo'q deyapti qilmaymiz urushamiz kerak bo'lsa dyati ana yani shu kofirlarni shu haligi dimog'i ko'tarilib qolganligi yani ana shu g'uddayib qolganligi bularni bir birini oxiri baribir urushishlikka olib keladi va'dalashib urusholmaydi va'dalashishsiz urush bo'lib ketadi sizga bitta savol ha hamma biladi tarixdan ikkinchi jahon urushi qanaqa boshlangan birov va'dalashganmi jahon urushi bo'lgan hamma bir biri bilan urushgan hech kim va'dalashuvsiz shundoq nima bo'lgan tabar urush boshlanib ketgan hamma yoqda hamma bir bilan urushib ketgan xuddiki bir quturgandek bir birin urushib ketgan nima bo'lgan nima qo'ygan hamma amma ketgan bir biri bilan urushlar ana shunaqa bo'ladi o'zi shuning uchun ham alloh aytyaptiki musulmonlar bilan kofirlar o'rtasidagi urushlar hmana shunaqa bo'ladi aks holda unisi uziga qaraydi unisini o'ziga qaraydi o'tiraveradi urushmaydi odamlarga yoqmaydida urush ya'ni toki halok bo'lgan ilm bilan halok bo'lsin yashagan ham ilm bilan yashasin alloh ana shuni istaydi deyapti badr demak kuchlik bir oyat bo'ldi islom bu haq dinligiga bunga kofir bo'lganni unga kibr qilganni qaysarlik qilganni halok qiladi islom unga kibr qilsa ham baribir islom g'olib bo'ladi badr shunga katta bir dalil bo'ldi an